بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ayol kişi işlemeydi diyapsız. Men vrachman. Ayollarga ham tabib kerak ko'ribdilar. Bu birinchi savol. Ikkinchisi vrach kasallarga naznachiyani pullasak bu harommi debdilar. Ya'ni go'yoki unga bir tavsiya yozib berib, shuni pul olsak harommi degandek qilyaptilar shekilli. Men tushunishim bo'yicha. Xo'p. Dey birinchi masalaga kirsak, biz ayollar ishlamasin, ishlashligi harom deganimiz yo'q. Bu narsani gapirganda iloji boricha to'g'riroq tushunishga harakat qilish kerak. Ya'ni ayollar harom xarish bo'lib ishlamasin deyilyapti. Ha, erkaklarga aralashib yoki erkakcha ish qilib mana shunaqa narsadan qaytarilyapti. Bu ammo ayol ayolcha ishlarni qilishligi bu balki shariatda buyurilgan. Shariatda bu mana ayol hozir tabibman deyaptilar, vrach. Ayollar ichida vrach shu tabib yoki doya bunaqa narsalar bo'lishligi farzi kifoya darajasiga ko'tarilgan shariatda. Farz. Farzi kifoya degani butun ummat ayollari uchida shu ishlarni qiladigan ayollar bo'lishi farz. Farz. Agar shunaqa ayollar bo'lmasa hamma gunohkor bo'ladi, erkak va ayol. Muslim ayollar bor tug'yapti masalan, ayol doya yo'q. Hamma gunohkor, erkak ayol. Nega bir ayol chiqarmaysizlar? Yoki bir masalan uka qilish kerak, oddiy bir. Ayol yo'q. Hamma erkak doktorlar. Oddiy bir hamshiralar ham yo'q. Shuni hammaga farz bo'ladi. O'zini qizini bormi, xotini bormi, olib o'qitib, shuni ta'limini oldirishligi shart bo'ladi. Biz bunaqangi istisnoiy holatlar haqida gapirganimiz yo'q. Ayollar harom xarish aralash shunaqangi narsa haqida gapirilyapti. Va yana gapirilganda shu gapirildiki, erkak uyda yotib olgan, choyxonada yotib olgan, ayol ishlab yuribdi bozorma bozor. Shu gapirildi. Hamma o'zini o'rnini bilsin. Bunaqangi ehtiyoj o'rnida yoki zarurat o'rnida yoki eri ishlaydi, lekin eriga yordam bermoqchi u qaytarilganligi yo'q. Hattoki onalarimiz ishlagan mana. Ummahatul mu'minlar. Oysha onamiz aytgan mana. Zaynab qo'li bilan mehnat qilib teri oshlab sotardi degan. Keyin sadaqa qilardi shundan degan. Endi qo'li bilan mehnat qilib teri oshlar edi. Uyda. Keyin shuni sotar edi. Xo'sh, shundan sadaqa qilardi degan. Onalarimiz ishlayapti hattoki. Yoki mana bu tabiblik. Sahobiyalar ichida Umma Atiya degan ayol bo'lgan. Ayollarni mana shu kasalliklari va boshqalarini davolab yurgan. Va janglarga chiqqan. Kunnanu dawinal jarha wal marda. Harisa kelgan. Janglarga chiqardikda jarohatlangan, kasal erkaklarni hattoki, hali ayollar emas, erkaklarni mana. Jarohatlangan, kasal erkaklarni ham davolardik degan. Ularni haqqidagi jihad shu bo'lgan. Ummu Sulaym mana onamiz jangga chiqqanlar, Ummu Atiya va boshqa bir qancha sahobiy ayollar jangga chiqishgan. Nima qilgan jangga chiqib desa, ana shunaqa jarohatlangan erkaklar bor, boshqalar bor, kasal bo'lib qolganlar, o'shalarni davolagan. Oysha onamiz hattoki mana janglarga chiqqanlar suv tashib yib turardik degan insonlarga. Demak, bu narsalar bor, shariat uni hech qanaqa inkor qilmaydi. Ayollarni davolash kerak, ishlash kerak. Biz o'sha noo'rin ishlashlik, noo'rin joyiga ayol o'zini qo'yishligini shundan qaytarilgan deb. Bu biz emas, shariat shundan qaytargan. Ammo ikkinchi masalaga kirsak, endi bu tabib inson mana vrach bo'lgandan keyin birovlarga shu kasalligiga go'yoki bir qanaqa dori ichadi, qanday uslubda davolanadi, shuni yozib berganlik evaziga pul olishlik bu inshaalloh harom emas. Insonlar o'zlari shuni rozi bo'lib bersa, bu kishi ham shunga insof bilan haq talab qilsalar, bu harom emas, chunki tabiblik o'zi shu degani. Tabiblik shu birovga tavsiya beradi, shunga bir yo'llanma beradi. Mana shuna qilib inson pul topishligi bu halol. Bu inson chunki mehnat qilyapti deyiladi. Ya'ni birovga maslahat berish ham uning bir mehnati. Chunki shuning uchun o'qigan bu, shuning uchun o'tiribdi, shuning uchun o'zini ishini to'xtatib, shu bilan ovora bo'lyapti. Mana bu bir mehnat bu ham. Shuning orqasidan pul topsa bo'ladi inshaalloh. Mana sahobiy, buyuk sahobiy Abu Bakr Siddiq radhiyallohu an xalifa bo'lganlarida endi qarangki, masalan, xalifa aslida nima qiladi? Shu o'tirib hamma narsani yo'l-yo'rig'ini ko'rsatib turadi xalifa, boshlig'i ya'ni. Xalifa bo'lganlarida aytganlarki, "Meni o'zimda tijoratim bor edi" degan. Ya'ni sizlardan pul so'ramoqchi emasman deganda, "O'zimda tijoratim bor edi"
Lekin endi men xalifa bo'lsam, iloji yo'qki shu xalifalikka vaqt ajratishim kerak degan. Shu odamlarni tashvishini ko'radi, odamlarning g'amini eshitadi. Shuning uchun endi men tijoratga endi vaqtim qolmaydi degan. Xohlasanglar endi men xalifa qilishni meni xohlasanglar, menga shu tijoratimdan keladigan miqdorchalik haq oylik ajratishim